Pechkaga ham bir ahamiyat berib qo'yasizlar, sifatiga, choklariga. Pul qilyapti, xudo xohlasa. 15 yil kafolati bor deyapti. 15 yil ichida o'zini sifatini yo'qotmaydi deyapti. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana kerakli sachish jarayoni ketyapti. Pechkalarda, ekonom pechkalarda. Kimlardir biladi bizni. Buni qilamiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Краска mana. Краска so'raganlar ham bor. Mana 1200 gradusligi, 1000 gradusda 1200 gradusligida. Xudo xohlasa sachyapmiz. Kuymaydi, yonmaydi. Uzoqlar sifatini yo'qotmaydi. Mana shu chiroyli holatda turaveradi. Pechkaga ham bir ahamiyat berib qo'yasizlar, sifatiga, choklariga. Mana hamma yo'g'i zavod, xudo xohlasa inshaalloh. Orqalari ham chok yo'q. Mana orqalarini ko'rib turgan bo'lsanglar. Xudo xohlasa mana. Turbani taglari ham. Kaka zavod qilib qilyapti, xudo xohlasa. 15 yil kafolati bor deyapti. 15 yil ichida o'zini sifatini yo'qotmaydi deyapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kimga zarur bo'lsa, pechkalarimiz, ekonom pechkalarimiz, дробилка larimiz, xudo xohlasa, bor. Qo'yib bergan nomerimizga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.